Bolalar immunitetini mustahkamlovchi asosiy 3 ta mahsulot. Birinchisi bu meva va sabzavotlardir. Ayniqsa qizil va to'q rangdagilari. Bular sabzi, qizil lavlagi, kivi, apelsin hamda to'q rangdagi ko'katlar hisoblanadi. Ularning tarkibida A, C, E vitaminlari bo'lib, ular bola rivojlanishi uchun muhim vitaminlarga boy mahsulotlar hisoblanadi. Ikkinchisi tabiiy yogurt va kefir. Bu bola ichak faoliyatini sog'lomlashtiradi hamda organizmning ichki himoya qalqonini mustahkamlaydi. Sog'lom ichak kuchli immunitet demakdir. Shakarsiz tabiiy yogurt va kefirlar bola sog'lig'i uchun muhim vitamin vazifasini bajaradi. Va eng asosiysi uchinchisi sarimsoq. Sarimsoq tabiiy antibiotik vazifasini bajaradi, organizmni parazitlardan himoyalaydi. Faqat sarimsoqni berayotganda uni juda kuchli maydalab ovqatiga qo'shib berish tavsiya qilinadi. To'g'ri tanlangan tabiiy mahsulotlar bolaning immunitetini mustahkamlaydi hamda sog'lom rivojlanishiga asosiy omil bo'ladi. Bolalar tarbiyasi va sog'lig'i haqidagi muhim ma'lumotlarni bilib borishni istasangiz, sahifamga obuna bo'ling.